Aka, mashinangizni sal chetroq olmaysizmi? Yo'lni to'sib qo'yibsiz-ku. Buzilib qoldi-da, aka. Bola, bir marta qarashib o'ralaysizlarmi? Bo'ldi. Ana keldi. Deyishildi endi. Masala. Bu chet elda 5 yil ishlab kelib, yorib ketdi, shu Jiguli oldi. Odam sog'inib ketdi, 5 yil deganda. Ha, gapimni. Shunga qarab. Yaxshiga boring bor. Ya, tuzumsan. O'rtoq. Tuzumsan? Ya, Yaxshimisan? yaxshimisanlar? Kelishing bilan mashina bosib yuboribsan-da. Yaxshi kunlaringga hayda jigar. Rahmat. Mani birinchi olaman degan mashinam inomarka bo'ladi derding. Shunda hozir Jiguli ham inomarka-da, to'g'rimi? Ha, Farhod? Yoshlar katta bo'lgan og'aynimsan-ku. Sen hech qachon adashmaysan. Sen inomarka desang, inomarka-da. Bo'ldi qillar, O'zi 5 yil deganda endi ko'rishdi. Umid, sen mashinangni hayda, bitta mashinada ketamiz. Shahobiddin mashinangni qupla. Yo'ldama, bitta joyga kirib chiqishim kerak edi. Farhod bilan o'taman. Salla Lutfi bilan mashinangda ketdilaring. Farqi yo'q bo'lmasa. Lutfulla, o'tir. Ketdi. O'sha ko'rishamiz bo'lmasa. Bo'l. O'tir jigar. Ne unaqa dedi? Hech qanaqa ishimiz yo'q edi-ku. Mashinamga chiqargim kelmadi. Maqtubsan. Ketdimi? Yo'q. Bu mashinada ketmaymiz. Tinchlikmi? Boya adamlar. Sen hop degan bolam. Yo'q, ada. Siz menimcha noto'g'ri tushunyapsiz. U bolalar meni yoshlikdan beri katta bo'lgan og'aylarim-ku. Kiyib olgan kiyimimga, haydab olgan mashinamga, cho'mchigimning pulimga qarab muomala qiladigan bolalar emas. Kerak bo'lsa mani san tengi paytimda yarim Toshkent og'aynim bo'lgan. Sen aytganimni qilib, o'rtoqlaringni bir sinab ko'r. Hop, ada. Ha, tushunarli. Nimada ketamiz unda? Ha, bolalar. Kutib qolmadinglarmi? Hozir boshqa chetroq qo'yib tushamiz. Voy, Farhod? Tushunmadim. Ha, jigar, mashinani zo'rini bosib olibsiz-mi? Menga qara, nomeri ham boplab qo'yibdi-ku. 077 Jojo. Ha, jigar, bir yoshlikdan katta bo'lgan o'rtoqlarim bilan hazillashib debsiz-da? Sirkdagi hayvonlar qorni och qolgan edi. Qornini to'yg'izish uchun tomosha ko'rsatib o'ynaydi. Lekin hozirgi paytda ayrim bir do'stlar, agar ularning do'sti bo'lsa, yonidagi og'aynisini kiyib olgan kiyimiga, cho'mchigidagi puliga kerak bo'lsa, haydab olgan mashinasiga qarab yonida rol o'ynaydi. Tushunmadim. Katta bola bo'lganingda tushunib olasan. Meni boradigan joyim bor edi. Ko'rib xursand bo'ldim sizlarni. Sog' bo'laring. Yaxshilikni ko'rishinglar. Aytgancha Lutfulla, holi sen tashab ketaman. Ketdi o'rtoq. Odamlarni yarmi sen qoqilganingda aytgandim-ku deydi. Yarmisi g'alaba qozonsa men buni bilardim deydi. Yaqinlaringizga islomiy hadyalar sovg'a qilib xursand qiling. O'zbekiston bo'ylab 700 ber xizmat mutlaqo bepul. Daqiqa shoshma. Sizga men jannatni ilindim. Bismillahirrohmanirrohim. Inna a'tainakal kawthar. Fasalli li robbika wanhar. Inna shani'aka huval abtar. Kitobimiz Qur'oni Karimni o'zlashtira olmayotganlar